Shunday sovuq kunlarda Zuhriddin uylanish arafasida turibdi. O'ng tarafimda Zuhriddinda Kia K5. Chap tarafimda Salifar blogershani Kia K5. Ular internetda, Instagramda portlatishdi. Гонка o'ynaymiz deb. Hay aziz obunachilar, aziz raisboylar, hammaga assalomu alaykum. Bugun biza Toshkentda shunday bir легендарный to'yni guvohi bo'lamiz. Albatta bugun Zuhriddin yutadi degan umiddaman. Agar Zuhriddin yutsa, Toshkentdan ikki xonali kvartira sovg'a qilaman degan edim. Qani bugun bilib olamiz. O'ng tarafimdagi Zuhriddin va chap tarafimdagi Solihani гонка sini ko'ramiz. Ketdik. Zuhriddin, shunday sovuq kunlarda balo bormidi uylanib, oshna? Ha, Soliha, qalay ekan hayot? Yaxshimi? Kelib oldingizmi? Zo'r. Besh olib qo'ying. Pichakkalar taqib olibdi, qarang. Jonginam, asalim. Sen bilan ko'rishgisi kelmayapti. Уже kim yutadi endi mana savol. Hozir bu tupurgisini men buni yutaman. Necha marta sport o'ynaganini ko'rgansiz? Men bilaman, ikki marta bitta sochi yo'q, bitta kiyasi yo'q edi, lekin qaytarib berdim. Men seni o'ylab, sen kiyani yutib ol deb, men qaytarib berdim. Qara, bitta o'tmish eslaylik. Captiva bilan Nexus 3 da kim yutgan? Sen yutgansan lekin. Man bilan sportda necha Ey, marta man bo'lgan, Nexus kim 3 da yutgan? katta. Ey, короче, uni buni qo'ylar. Hozirdan eri xotin urushma. Jonim, Короче, sen uchun. Yangi ekanman kelin. Ha. Hali emblemalarimiz bo'lmagan. O'ylayapti. Yaxshi kelin ko'ylak tanlamasan. Короче, qaranglar, unda 5 ta заезд mi, 6 ta заезд mi, nechta? 3 ta заезд mi? 3 gacha yetib borsa. Всё. Men o'zim 10 yerda фальстарт qilaman, qaranglar, mana shart bo'ladi. Everyready, Everyready, Tommy Jerry deganimda gazni bosasizlar, xo'pmi? Ya'ni bunday qilganimda gazni bosasizlar, uni tushadi, bosasizlar gaz. Men chunki гонка larda ko'p bo'lganman, bilasan. Давай, bosdik unda, o'tiringlar, o'tiringlar. Qizlar, bolalar. Tez hal qilaylik, men uylanay tezroq, ey. Bo'lmay ketyapti. Damingni olay, usati. To'y bo'ladi. Boshqa variant yo'q. U bo'lsin, bu bo'lsin, payshanba kuni to'y bo'lsin. Biz tayyormiz, qani birinchi start. Tayyormiz Soliha? Tayyormisan Zuhriddin? 1, 2, 3. Menimcha Zuhri olib qo'ydi, menimcha. Suka, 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 suka! Olib qo'ydi Zuhri, 1-0 onasini emsi. Jonim! Maliksan, jonginam! Ye, to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar. Bitta 1-0 уже. Hozircha 1-0. Hozircha 1-0. А так menimcha bu фора berganga o'xshadi lekin. Ozgina, to'g'rimi, Soli? Boshqa narsa Tan bermoqchi. ol. Ozgina фора berding, ha, такой легкий фора berib qo'yding. А так qalay ощущения lar, yaxshimi? Nechaga chiqding? 135 dan oyog'ida. Nima bosmading yana? Фора berib qo'ydingmi? Mayli, boshda maza qilsan. Vaqtim. Qo'ling bundoqchi? Qaltiramayapti. Дух ум paditdimi bosish kerak. Ikkinchi taym. O'q bila. Ikkinchi заезд deyiladi o'zi tagi. Let's go. Блять, от души sovqatdim. Shunday sovuq kunlarda to'y bo'lyapti. Ko'chada -7. Lekin biz гонка o'ynayapmiz sizlar uchun. Shapka bekor emas. Raisboy, если что, Raisboy shop saytimda xarid qilsanglar bo'ladi shunaqa shapkalarni. Tayyormisizlar? Tayyormisiz? 1, 2, 3. Bu birinchi jilda. Aa, Soli olib qo'ydi. Soli birinchi jilvardi. Jonginam. Meniksan jonginam. Sen xafa bo'lma, shunaqa mashinangdan baroq. My God. Yo'q joydan yutib ketar ekanlar bu bilan. 2-0 нахуй. Mana нахуй. Mana. Jonginam! Mana ikkinchi заезд. Zuhriddin g'alaba qozondi, hozir 2-0. Sekin, sekin urmanglar bir-biringlarni. Voy! Jonginam. Oh, ana. Ana, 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 ana. 2-0 shu. O'sha o'pishib quchoqlashib qo'ysak ham bo'laveradi lekin. Пошел. Горка! Salifa, gap bunday, братишка. Ha. Братишка. Bittadan keyin endi xotinim eshitib tur. Ha. Xo'jayining gapiryapti, eshit. Пошел нафиг. Xo'jayining gapiryapti, domla, eshit. Bittadan keyin manikisan. Mana man bu oq ko'ylak. Xohlasang hozir kiyib oldi, to'g'ri ЗАГСga. Ishonchdan qilib qo'yib, mashina kiyg'izib choptiraman. Tushunding a? Фора berilyapti senga. Jahl qiladigan Shu kungacha narsa yutqizganmisan, shu kungacha yutqizganmisan, bu yog'iga ham yutqizasan, chidaysan. Manga пофигу, hali bor-ku заезд. Bitta gapda, bitta gapda. Hop. Недооценивай соперника deyishgan, bilasan? Tamom, hozir yutkizsang tegasanmi o'zi? Damingni olib kelibsan. Man Hozir senga yutkizsang yigitim tegasan. bor deb aytuvmini, дата si ham belgilangan, man yerga tegaman. Tushunding a? Tushundingda. Sindi. Man sandagi bolaga hayotda qaramayman. Давай, o'tir, tezlash. Boshla, boshla. Иди нахуй deyormidi. Konk o'ynaymiz. Sen yutding. Let's go, let's go. Uchinchi заезд. Final. Agar Zuhriddin yutsa bo'ldi, o'yin tugadi. Agar Salifar yutsa, Salifarga ham заезд beramiz. Chunki aytilgan gap 3 ta g'alaba bo'lishi kerak bitta ishtirokchida. Zuhriddin, tayyormisan? Soli, tayyormisan? Раз, два, besh. Besh. To'y bo'lishi kerak edi, блядь. Mo'ylovini o'yna! Nima tormoz? Пошел. Nimaga ikki yil? Пошел qiz qiziga ham, boshqasiga ham. Nimaga? Пошел. Bo'ldi u, блядь. Yutsin shu, bo'ldi. Hop, tur, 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 заезд, заезд, 2-1. Zo'r, zo'r, блядь, пиздец, konflikt, urush, janjal, eri xotin urushi, dakarmol qurishi, блядь, jinnixona. Soli, 2-1 счёт. Sen yutding, birinchisini sen yutding. 2-1 счёт. Tayyormisan? Tayyormisan? Tom and Jerry! Ular Anjanga qarab ketdi Soliha. Gaz bosmayapman, o'rtoqlar, yutaversin mayli. O'lsam ham tegmayman, to'yim belgilangan, туда-сюда, biladi. Нахуй unaqa qilasan, нахуй, блядь. Man bu yoqda нахуй shuncha tayyorgarlik ko'rdim man. Seni mo'ylovingga. Solihani дух i endi uyg'ondi. Aytadi-yu, yaxshi ot keyin chopadi deb. Fu. Nimadir hidi chiqib ketdi, do'stlar. Mashinamdan nimadir hidi chiqib ketdi. Короче, o'rtoqlar, mani kechiringlar, sizlarni agar ishonchinglarni oqlolmagan bo'lsam, man ming bor uzr so'rayman. Man пиздец qildi lekin. Hozir hammani oldida нахуй gapir. Oxirgisi qoldi lekin, xotin, shansing bor, xotinli bo'lasan. E, bu suymay suykalma qilamiz, jigar. Uychi. Jigar, san oramizda uy bor. Qara, bos. 2-2 счёт. Shartingni tayyorlab turor. Agar g'alaba qozonsang, shartni berasan. Давай. Tur. Gap aytaymi? Ha. Mashinam quturdi-da, hidi chiqib ketyapti. Pastiydi-da endi shunaqada. Balonni hidi u. Final. Oxirgi заезд. Red Bullchalarni ichyapti. Tayyormisan? Tayyormisan? Men ham tayyorman. Bos! U haydamayapti, блядь. Haydamayapti. Zuhriddin вообще haydamay qo'ydi oxirida, chichikok. Menimcha, Zuhriddinni xafa qilib qo'ydi Soliqa. Shu uchun ham siqilib qoldi. Qani mo'ylov? Да. Xarakteristika tarafdan man yutardim. Bu stage qilsa ham, boshqa qilsa ham. Пиздец, sovqotdim. Yaxshiyam ikkita ishton kiymaganim. Men kiymadimda, men bilmabmanda unaqa sovuq bo'lyapti. To'y tugadi. To'y отмен. To'y отмен, Zuha. Biz bolalar bilan ulfatchilik bo'lib keluvdik. Ulfatchilik qilaveramiz to'ysizdan. Shartiga tayyormisan? Shartiga? Qo'y mashinani. Qo'y mashina, молодец, Soli. Mo'ylovda nima gap, mo'ylovda? Mo'ylovni oldirasan? Yo, nima gap o'zi? Men mo'ylov нормальный. Qo'y, bechorani mo'ylovini oldirma. Tur, tur, tur. Qoch, operatorni urib yuborma. Oy, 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 oy. Chi gap? Ey, усатый, усатый. Chi gap? Siz ko'p gapirganingiz uchun yutdingiz, xolos. Chi gap? Nag'izmeshmi? Sakramagin keyingi safar, tushundingmi? Oh, O'zingga ani o'zingga tengini topgin, tushundingmi? Qattiq, qattiq. Oh, shit. Tushing, Soliha, tushing. Tushing, Zuhriddin. Kel, Zuhriddin. Endi tegaman desam olmayman. Ishonmandaka qizlarcha, Молодец. Orzu, orzu sanga. Zo'r, молодец. Siz Ne qilamiz? yutdingiz. Bugun bizni гонка mizda er xotinlik yutmadi. Shu qiz yutdi. Qarsak chopqamiz. Chal. Chal. Bo'l, shartimni boshladim. Chal. O, bila, shart qara xoramni iflosligini. Qanaqa Yechin. shart berasiz? Yechinib kiy shuni. Voy, bila. Endi Не, kelishdi. Aytilmagan bitta, ikkita, uchta shart bo'ladi, to'g'rimi? Давай. Chichib yuboryapsiz endi, qo'ying. Нет, давай, kiy. Chichib yuboryapsiz. Нет, kiyasan, manga umuman ahamiyatga ega emas. To'xta endi, unaqa chestga tegadigan nimalar qilmang endi. Shuncha harakat Chestga qiling, shuncha ne? erkaklar Chestga turibdi. tegmaydi-ku. Shuncha obro' Man, e'tibor. odam, man yaxshi niyat bilan olib keldim man u narsani. To'g'ri. Yaxshi to'g'ri. niyat. San nima deyapsan? Bitta uy ham tikib qo'yganmiz oraga. Kallang Nima joyidan. qilmang, bo'ldi, bo'ldi. Bu menga berib yuborish kerak. Juda menga. berib- Yo'q, uy endi. Sanga boshqa narsa Uy eri bermoqchi. xotin kalit bo'lsa, mana bo'lsa, nima кольцо bo'lsa. Bo'lma, yaqinda erga tegyapman. Yo, men o'rtog'im. To'xta. Ke, Soli, грамотный endi mana do'stlik g'alaba qozondi. Красавчик sen, zo'r ekan mashinang, yutding mana. Halol yutding, 3-2 bo'ldi. Harakat qilding максимальный. Давай endi shartni ber bechoraga, sovuqda bu ham turmasin, sen ham men пиздец sovqotib ketdim, sizlar mashinada yurgan bolalarsizlar. Давай gapir. O'zbekiston maza qiladi deb aytgandimda. Xo'p, qani? Butun O'zbekiston bo'ylab aylanasan. Eng вот прям muhtoj odamlar bo'ladi. Har bitta 12 ta viloyatdan ikkitadan oila tayinlaysan. Отчет ini berasan. Публично beraman. Bo'l, публично, u sani ishing. Ro'zg'orli nima kam jihat nimasi bo'lsa, Ehson o'shani qilib qiladimi? beradi. Ehsonmi? Ha, o'shani qilib beradi. Bu muammo emas. Общий 24 ta oila bo'lyapti. Xo'p, 12 ta viloyat. 25 ta qilib qo'yaman. Да. Bo'pti, qo'lingizni bering. Mana shu ushlashinglar. Shu kelishdinglarmi? 1 2 3. Hammaga rahmat. Qiz o'tiringlar mashinalarga, sekin ketaveringlar. Ketinglar, o'tiringlar. Mashina Ko'nglim qoldi lekin. Shunaqa hayot shunday ekan. Oilalar buzilib ketaverar ekan. Nima ham deymiz? Oila qurilmasdan buzildi, biz esa videomiz davom etadi. Keyingi гонка miz agar shu videorolik kelinglar bir 2000 dan oshiq like yig'sa YouTube'da, biz sizga M3 Competition va M8 Competitionni гонка sini ko'rsatamiz. Bu safar men Zuhriddin bilan o'ynayman. Ha, Zuhriddin sportkarda. Suymaganga suykalish erkakning ishi emas. Bizni xohlashmasa, bizni xohlaydiganlar ham ko'p.